Davlatimiz rahbarining kichik va o'rta biznesning iqtisodiyotdagi o'rnini oshirish, uni yangi bosqichga olib chiqish masalalariga bag'ishlangan uchrashuvda belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyati soliq boshqarmasi tomonidan viloyatimizning shahar va barcha tumanlarida tadbirkorlar bilan bevosita ochiq muloqotlar o'tkazilmoqda. Hozir shu haqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda kichik va o'rta biznes sohasi yangi ish o'rinlari yaratish, investitsiyalarni jalb etish, raqobatbardoshlikni oshirish, qo'shilgan qiymat hamda eksportni ko'paytirishda muhim turtki bo'layotgan yo'nalishlardan biriga aylanmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar natijasida respublikamizning barcha hududlari qatori Surxondaryo viloyatida ham kichik va o'rta biznes sohasi viloyat iqtisodiyotida salmog'i tobora ortib bormoqda. Xususan, Surxondaryo viloyatida ayni paytda 32 mingga yaqin kichik va o'rta biznes subyektlari samarali faoliyat yuritmoqda. Viloyat soliq boshqarmasi tomonidan Boysun tumanida tashkil etilgan navbatdagi ochiq muloqotda kichik va o'rta biznes vakillari soliq qonunchiligiga kiritilgan o'zgarishlar va amaldagi soliq imtiyozlari haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Surxondaryo viloyatining eng olis hududlaridan biri Boysun tumanida barcha tadbirkorlarni yig'ib, o'sha tadbirkorlar bilan bevosita joyga kelib uchrashuv o'tkazib, mas'ul idoralar bilan birgalikda ularni qiziqtirgan savollariga javob berdik. Muammolari bor ekan, ularni joyida yechimini topildi. Undan tashqari kommunal soha va boshqa har xil sohalarga bog'liq bo'lgan muammolarni ham hozir yozib olib, ularni ham mas'ullari ishtirokida yechimini topishda shaxsan o'zimiz ularga amaliy yordamlar ko'rsatishni belgilab oldik. Shuningdek, muloqotda kichik va o'rta biznes sohasida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarning faoliyati bilan bog'liq muammo va takliflari tinglandi. Ochiq va konstruktiv ruhda o'tgan mazkur muloqotda kelib tushgan murojaatlarning aksariyati shu joyning o'zida hal etildi. Men ham Boysun tumanida o'zimni tadbirkorlik faoliyatimda olib boraman. Ushbu tadbirkorlik faoliyatimda soliq hisobotlarini topshirish jarayonida birmuncha o'zimni qiynab kelayotgan savol va masalalarim mavjud edi. Ushbu savollarni men viloyat soliq boshqarma boshlig'ining shaxsan o'zlari bilan muloqot tarzida berib, shu joyning o'zida masalalarga to'laqonli yechim topdim. Yakunda tadbirkorlarni qiziqtirgan barcha savollarga mutaxassislar tomonidan batafsil javob berildi.